Nimaga mana bugun g'alaba bilan tabriklaymiz. Jamoa bugun g'alaba qozongan bo'lsa-da, lekin to'plar nisbatiga ko'ra Dinamodan ortda qoldi. Endi bitta Pro Ligada qolish uchun kurashadi. Men shu vaqtda sizlar qisqacha. Avvalambor barchaga assalomu alaykum. Haqiqatan bugun qiziqarli va kurashli, keskin kurashlarga boy o'yin bo'ldi. To'g'ri biz o'yindan oldin biluvdik bu narsani bizga juda qiyin bo'lishini. Shu istiqlol jamoasi xabarlaring bor. Bir marta nima dedi futbolchilar tarqalib ketib, keyin boshqatdan komanda yana yig'ilgandan keyin 6-7 asosiy o'yinchilarimiz ketib qoluvdi. Lekin shunga qaramasdan biz yana shu qolgan bolalar bilan tarkibdan qatnashdik. Men o'ylaymanki, bu bizni jamoamiz uchun yomon bo'lmadi deb o'ylayman. To'g'ri, birinchi to'rtlikka harakat qildik. Lekin qo'limizdan kelgancha nima deydi, omad nima deyman, bolalarga olijini omad ham yetishmadi. O'zlaring guvohlari bo'ldilar mana o'yinlarga, uydagi o'yinda ayniqsa Samarqand bilan o'yinda o'sha 92 daqiqada qo'yilgan golimiz bizga qimmatga tushdi. Va men o'l bolalarga katta rahmat demoqchiman. Qo'llaridan kelgancha harakat qilishdi. Bizga bu dars bo'ldi keyingi faoliyatimizga. Bugungi o'yin yana bolalarga alohida rahmat demoq, chunki bugun o'yinga ham shu ertalab yo'lga chiqib 5 soat bolalar yo'l yurib kelib mana bu o'yinda g'alaba qozonishdi. Ularga yana alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman bolalarga. Shu Oqtepa jamoasi ham shu avvalgi turlarda asosan natija uchun o'ynadi. Shortam bilan o'yinda ham kuzatgan. Aynan qaysi jihatdan xavf kutgandingiz raqibda? Endi Oqtepa jamoasini biz bilamiz, juda haligi nima deydi, kalta pas bilan juda yaxshi o'ynashadi. Biz shunga qarab nima deydi, o'yinga ham o'zini mana shu narsaga e'tibor beruvdik. Buyurmang eng nima deydi, haligi manga yoqqan narsa bu yil Pro Ligada to'g'risi o'tkinchi o'yinchilar bo'lmadi. Haligi nima deysiz, qarasangiz masalan mana Oqtepa ham borib shortlarni g'alaba qozondi. Masalan Oqtepa borib Xorazmni yutqizib qo'ydi. Biz kelib Oqtepani yutyapmiz. Haligi bilib bo'lmaydigan natijalar bo'lyapti. Mana shunaqa agar mana shunaqa ishda davom etsa agar xudo xolasa men o'ylaymanki futbolimizda shu o'sish bo'ladi. Agar mana shu ruhda davom etsa. Shunda jamoa o'sha endigi bosqichda yana o'sha Zaman, Xorazm, pastki quyi to'rtlikda jamoalar bilan o'ynaydi. Bu jamoalar bilan jamoa o'ynab ko'rdi, o'sha raqibni yaxshi o'rgandi. Endi esa o'sha hal qiluvchi bosqichdagi o'yinlar boshqacha kechishi mumkin avvalgidan. Farq qanaqa bo'ladi? Albatta boshqacha kechadi, chunki har bitta o'yinga alohida tayyorgarlik qilish kerak. Bugun yutdizmi? Bo'ldi, bu o'sha tarixda qoldi. Uni keyingi o'yinga tayyorgarlik qilish kerak. Agar mana shunaqa ruhda tayyorgarlik qilsak, futbolchilarimiz ham o'sadi. Biz ham kab murabbiy sifatida o'sish mumkin. Bugungi o'yin bugungi bo'ldi, bu уже tarixda qoldi. Endi keyingi oldinga qarash kerak. Albatta har bitta o'yin alohida o'yin bo'ladi. Bo'ladi vaziyat, omadingiz kelmay urmasligingiz mumkin. Bo'ladi shuna urib ketishingiz mumkin. Mana bugun oxirgi daqiqada gol urib yutib ketdik, g'alaba qozonib ketdik. Har bitta o'yin alohida bu nima desa bo'ladi, tarixda. Har bitta o'yinga tayyorgarlik, bunaqa oson o'yin bo'lmaydi baribir yana. Bo'ldi, biz u o'yinlarni esdan chiqarib, bu keyingi oldinga qarab bu o'yinlarga tayyorgarlik qilamiz endi. Anvar aka, rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Salomat bo'linglar. Omad sizga. Rahmat, kattakon. Salomat bo'linglar.